EPS Topic. O'zbek tilida so'zlashuvchilar uchun mustaqil o'rganuvchilarga mo'ljallangan o'quv qo'llanma. Hangugo E. Koreys tili 2-kitob. Yangi so'zlar. Nalshi. Nalshi ob-havo. Keling, ob-havo bilan bog'liq turli so'z birikmalarini ko'rib chiqaylik. Kion. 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 Harorat. Yongsan. Yongsan noldan yuqori harorat. Yongsan. Yongha. Yongha noldan past harorat. Yongha noldan past. Sipto. Sipto namlik, namgarchilik. Chego kion. Chego kion yuqori harorat. Chejo kion. Chejo kion. Past harorat. Kioni nopta. Kioni nopta. Harorat yuqori. Kioni natta. Kioni natta. Harorat past. Kioni ollakada. Kioni ollakada. Harorat ko'tarilmoq. Kioni neryokada. Kioni neryokada. Harorat tushmoq. Sipada. Sipada nam, xul. Konjohada. Konjohada quruq. Yangi so'zlar 2-qism. Toshiye tiksong. Toshiye tiksong. Shaharlarning o'ziga xos xususiyatlari. Keling, shaharning xususiyatlari bilan bog'liq turli so'z birikmalarini ko'rib chiqaylik. Inguga manta. Inguga manta. Ingu aholi. Inguga manta aholi ko'p. Inguga chokta. Inguga chokta aholi kam. Pokchabada. Pokchabada. Chalkash, murakkab, qiyin, tirband. Pokchabada bu yerda tirband, band. Hanjokhada. Hanjokhada sokin. Sokin. Kyotongi pyollihada. Kyotongi pyollihada. Transport qulay. Bekat uyga yaqinligi uchun kyotongi pyollihada. Transport qulay. Kyotongi pulpyonada. Kyotongi pulpyonada. Bekat uyga uzoq bo'lganligi uchun transport noqulay. Kyotongi pulpyonada. Shikropda. Shikropda, shikropda. Shovqin, ser shovqin. Choyonghada. Choyonghada, choyonghada. Jim bo'lmoq, sekin, tinch. Kongiga makta. Kongiga makta, havo toza. Yumyonghada. Yumyonghada, mashhur. Chinchorada. Chinchorada. Iltifotli, mehribon, marhamat. Keling, gaplarni birgalikda o'qib ko'ramiz. Chul tegin shiganenin hangsang kyotongi pokchab heyo. Ishga borib kelish vaqtida har doim transportlar tirband bo'ladi. Chul tegin shiganenin hangsang kyotongi pokchab heyo. Chul tegin shiganenin hangsang kyotongi pokchab heyo. Chigim salgo innin chibin chiacholyok eso kakkawoso kyotongi pyolli heyo. Hozir yashayotgan uyum metroga yaqin bo'lgani sababli transport qulay. Chigim salgo innin chibin chiacholyogeso kakkawoso kyotongi pyolli heyo. Keyingi yangi so'zlar. Kejol imshik. Kejol imshik mavsumiy taomlar. Faslga qarab taomlar bo'linadi. Keling, mavsumiy taomlar bilan bog'liq turli so'z birikmalarini ko'rib chiqaylik. Tigopda. Tigopda qaynoq.
tigobda qaynoq. Yorim imshik. Yozgi taomlar. Yorim imshik. Samgetang. Samgetang. Samgetang tovuq va jenshindan tayyorlangan taom. Samgetang. Nengmyon. Nengmyon. Muz solingan lag'mon. Nengmyon. Kyoul imshik. Qishki taomlar. Kyoul imshik. Qishki taom. Patchuk. Patchuk. Qizil loviyali butqa. Qizil loviyali butqa. Patchuk. Kun koguma. Kun koguma. Kun pishirilgan koguma, shirin kartoshka. Demak, olovda pishirilgan shirin kartoshka. Kun koguma. Chada. Chagapda. Chada chagapda sovuq, yaxtek. Konkuksu. Konkuksu, loviyali kuksi. Loviyali kuksi, konkuksu. Patpingsu. Patpingsu, qizil loviyali muzdek shirinlik. Bular ham yozgi taom, ya'ni yorim imshikka kiradi. Kyoul imshik davomi chinpang. Chinpang, parda pishgan loviyali non. Parda pishgan loviyali non. Chinpang. Hot dog. Hot dog, shirin fasolli kulcha. Yana yangi so'zlar. Cheryo mit choripop. Cheryo mit choripop. Masalliq va undan taom tayyorlash usuli. Keling, oziq-ovqat mahsulotlari va ulardan tayyorlash usullari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Kogi. Kogi, go'sht. Sengson. Sengson, baliq. Cheso. Cheso, sabzavot. Sokogi, sokogi, mol go'shti. Tejikogi, tejikogi, cho'chqa go'shti. Takkogi, takkogi, tovuq go'shti. Yankogi, yankogi, qo'y go'shti. Pa, pa, kuk piyoz. Yangpa, yangpa, piyoz. Manil, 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 sarimsoq piyoz. Kamja, kamja, kartoshka. Tangin, tangin, sabzi. Kirida, kirida, qaynatmoq, kirida, qaynatmoq. Samta, samta, suvda qaynatmoq. Kupta, kupta, olovda pishirmoq. Pokta, pokta, qovurmoq. Tegida, tegida, yog'da qovurmoq. Keyingi yangi so'zlar. Sollal, sollal, oy kalendari bo'yicha yangi yil. Keling, yangi yil bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Hanbogil ipta, hanbogil ipta. Koreys milliy libosi hanbok, hanbokni kiymoq. Ipta kiymoq, hanbogil ipta, hanbokni kiymoq. Sebehada, sebehada, ta'zim qilmoq. Toktamil hada, toktamil hada, yaxshi tilaklar qilmoq. Toktamil titta, toktamil titta, yaxshi tilaklarni eshitmoq. Sebettonil chuda, sebettonil chuda, yangi yilda beriladigan pulni bermoq. Sebettonil patta, patta olmoq. Sebettonil patta, yangi yilda beriladigan pulni olmoq. Tokkugilmoqda, tokkugilmoqda. Tokkug, koreys milliy taomi. Tokkugni yimoq, tokkugilmoqda. Yunnoriril hada. Yunnori, koreys milliy o'yini. Yunnoriril hada, yunnorini o'ynamoq. Yangi so'zlar. Chusok, chusok. Koreya hosil bayrami chusok. Keling, chusok bayrami bilan bog'liq iboralarni ko'rib chiqaylik. Kohyange neryokada. Kohyange neryokada. Kohyang,
yashash joyi vatani, kohyangen erokada vataniga bormoq. Chinchok chibe kada. Chinchok chibe kada. Qarindosh urug'ining uyiga bormoq. Charerl chineda. Charerl chineda. Yaqinlari ruhiga atab dasturxon bezatmoq. Chorada. Chorada ta'zim qilmoq. Songmyohada. Songmyohada qabrni ziyorat qilmoq. Songpyonil mandinda. Songpyonil mandilda Koreys milliy shirinligi songpyonni tayyorlamoq. Porimtaril poda. Porimtaril poda tulin oyni ko'rmoq. Sovonil pilda. Sovonil pilda tilak tilamoq. Keyingi yangi so'zlar tikpyorannal, tikpyorannal maxsus kunlar. Quyida Koreyada maxsus kunlar bilan bog'liq so'zlar keltirilgan. Keling bu so'zlarni ko'rib chiqaylik. Sengil. Sengil tug'ilgan kun. Pegil. Pegil go'dak tug'ilganiga 100 kun bo'lganligi munosabati bilan nishonlanadigan tug'ilgan kun. Pegil 100 kun. Tol. Tol bolaning ilk tug'ilgan kuni. Chiptiri. Chiptiri bu uy kurar. Uy kurarga kelganda chiptiri deb ataladi. Oboinal, oboinal ota-onalar. Sisingenal, sisingenal o'qituvchilar kuni. Oboinal ota-onalar kuni, sisingenal o'qituvchilar kuni. Orininal, orininal bolalar kuni. Kyoron kinyom il, kyoron kinyom il nikoh oqshomini xotirlash kuni. Hangam. Hangam 60 yoshga to'lganda nishonlanadigan tug'ilgan kun hangam. Chilsun. Chilsun 70 yoshga to'lganda nishonlanadigan tug'ilgan kun. Keyingi yangi so'zlar kyoron muna. Kyoron muna turmush qurish madaniyati. Keling turmush qurish madaniyati bilan bog'liq so'zlarni ko'rib chiqaylik. Kyoron shik. Kyoron shik nikoh oqshomi. Chongchopchan. Chongchopchan taklifnoma. Chugegim. Chugegim tuyona. Shillang. Shillang kuyov. Shinbu kelin. Shinbu kelin. Shillan shinbu kuyov kelin. Chure. Chure marosim boshqaruvchisi. Hagek. Hagek mehmon. Sajin chualyongil hada. Sajin chualyongil hada rasmga tushurmoq. Piroyonil hada. Piroyonil hada qadah ko'tarmoq. Pebegil tirida. Pebegil tirida kuyov kelinga to'y sovg'asini bermoq. Pebegil tirida. Yangi so'zlar. Hanyu. Hanyu. Hallyu Koreya to'lqini, Koreya ommaviy madaniyatining dunyoga tarqalishi. Quyida Hallyu Koreya madaniyati bilan bog'liq so'zlar keltirilgan. Keling, bu so'zlarni ko'rib chiqaylik. Hallyu. K-pop, K-pop. K-pop Koreya K-pop estradasi muzikasi. K-pop. Hallyu. Drama, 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 serial. Yening program. Yening program mahorat ko'rsatuvi. Imak program. Imak program musiqa ko'rsatuvi. Yongha. Yongha kino, film. Yoneyin. Yoneyin san'atkorlar. Kasu. Kasu qo'shiqchi. Yongha Peu. Yongha Peu kino aktyor. Idol. Idol yulduzlar. Kyongje mit sanob. Kyongje mit sanob iqtisod va sanoat. Kyongje iqtisod, sanob sanoat. Keling iqtisodiyot va sanoat bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Suchurada. Suchurada eksport qilmoq. Suipada. Suipada import qilmoq.
수출품, 수출품, export 마흐술롯랄, 수입품, 수입품, import 마흐술롯랄. 선진국, 선진국, 로아즐랑얀 맘라캣. 개발 도상국, 개발 도상국, 로아즐랑얀 맘라캣. 개발 도상국. 무역, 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 서도 소득. 경제 발전, 경제 발전, 익티사디엇, 리바지라니시. 키잉키 양기 수즈라. 폭장, 폭장, 기임. 코르코나다 칸데 키인시 게렉. 키링 키임 블란 보글 수즈라니 코릅 치카미스. 차고폭, 차고폭, 이시치 키임. 유니폼, 유니폼, 스포트 키임. 포르마. 탄정하다, 탄전하다, 사란전 볼먹. 칼큼하다, 칼큼하다, 어서다, 더자 볼먹. 작업장에서는 작업복을 입어야 해요. 작업장에서는 작업복을 입어야 해요. 시원하다, 이시치 키임니 키이시 기렉. 시원하다, 이시 키임니 키이시 기렉. 유니폼을 입으니까 당정해 보여요. 유니폼을 입으니까 단정해 보여요. 포르마 기간인 것은 사란점 볼륨 고르냅스. 직장에서는 단정하고 깔끔한 옷차림을 해야 해요. 직장에서는 단정하고 깔끔한 옷차림을 해야 해요. 시원하다 사란점 와 타자 키이니시기즈 키렉. 단추를 잠그다, 단추를 잠그다, 두그마니 닦모. 단추를 풀다, 단추를 풀다, 두그마니 이치모. 지퍼를 올리다, 지퍼를 올리다, 자모크니 쿠타르모. 지퍼를 내리다, 지퍼를 내리다, 자모크니 추르모. 넥타이를 매다, 넥타이를 매다, 무인복을 닦모. 넥타이를 풀다, 넥타이를 풀다, 무인복을 잊모. 양기 수즈랄. 태도, 태도, 무나사밧. 자모트 조일랄다, 요케 이시 조일랄다, 어담랄게 칸데 무나사밧다 볼라스. 엔드 어도 블란 보글룩 수즈랄니 코릅 치카미스. 예이가 있다, 예이가 있다, 어덥르. 예이가 없다, 예이가 없다, 어덥스. 반말을 하다, 반말을 하다, 캣탈라르게 후르마츠즈릭 클모, 센스랍게 아플라시모. 전댓말을 하다, 전댓말을 하다, 캣탈라르니 후르마트 클모, 시즈랍 갸플라시모. 존중하다, 존중하다, 후르마트 클모. 배려하다, 배려하다, 감쿠르리 클모, 하워틀라모. 칭찬하다, 칭찬하다, 막다모. 함부로하다, 함부로하다, 타르티브시즈리 클모, 쿠폴 볼모. 피해를 주다, 피해를 주다, 자랄 빌모. 폴케하다, 폴케하다, 요금스 홀랏다 볼모. 폴케하다, 무시하다, 무시하다, 에티버스즈 볼모. 파스트게 우르쉬 피산 끌마슬릭, 에티버스즈 볼모. 파스트게 우르쉬 피산 끌마슬릭, 무시하다. 정보, 정보 말루못. 작업 현장의 복장, 작업 현장의 복장, 이시조이다 기니쉬 우슬루브. 농업, 농업 키슬록 후자리기. 오업, 오업 발흑치릭. 제조업, 제조업 영접, 제조업 영접, 슬랍치카르시.
elektr payvandlash, yongjob. Chejob. Chejob, milling chagob. Chejob, milling chagob. Ishlab chiqarish, frezerlash. Konsol op, konsorop. Konsorop qurilish. Yutong op. Yutong op, chepum pojang. Chepum pojang. Chakana savdo, mahsulotlarni qadoqlash. Keyingi yangi so'zlar. Kisuksa. Kisuksa yotoqxona. Keling yotoqxonada qanday imkoniyatlar borligini ko'rib chiqaylik. Pang. Pang xona. Pokto. Pokto. Yulak, koridor. Kedan. Kedan. Zina. Churipmun. Churipmun. Kirib chiqish eshigi. Kisuksa pang anenin chimdewa chiksangi itta. Kisuksa pang anenin chimdewa chiksangi itta. Yotoqxona ichida tushak va yozuv stoli bor. Poktoeso kin soriro todilmyon andeyo. Poktoeso kin soriro todilmyon andeyo. Poktoeso kin soriro todilmyon andeyo. Yo'lakda baland ovozda shovqin qilish mumkin emas. Setakshil. Setakshil kir yuvish xonasi. Shavoshil. Shavoshil, shavoshil. Shavoshil hammom, dushxona. Roommate. Roommate, roommate. Xonadosh. Kvalin. Kvalin. Ish boshqaruvchi, ma'muriy shaxs. Setakshireso Osil palsu isoyo. Setakshir eso osil palsu isoyo. Kir yuvish xonasida kiyimni yuvsa bo'ladi. Shavashilir shavashiril kektage sayong haseyo. Shavashiril kektage sayong haseyo. Yuvinish xonasini toza saqlang. Keyingi yangi so'zlar. Neng nang pangi. Neng nang pangi. Ningnang pangi, havo sovutgich va isitgich. Keling havo sovutgich va isitgich turlarini ko'rib chiqaylik. Ningpan, ningpan havo sovutgich. Aircon, aircon. Air conditioner. Isitgich, konditsioner. Sonpungi, sonpungi ventilyator. Nanpang, nanpang isitish asbob-uskunasi, pechka. Chonginallo, chonginallo elektr isitgichi, elektr pechka. Chongi chanpan, chongi changpan, elektr isitgich gilami, elektr adyol. On off switcheril kyoda, switcheril kyoda. O'chirgichni yoqmoq, switcheril kyoda. Switcheril kida, switcheril kida. O'chirgichni o'chirmoq, switchni o'chirmoq. Plogril kotta. Plogril kotta. Tok uzatgichga tiqmoq. Plogril popta. Plogril popta. Tok uzatgichdan chiqarmoq. King so'zlar. Chikjangi punvigi. Chikjangi punvigi ish joyining muhiti. Qanday korxonada ishlashni xohlaysiz? Keling, ish bilan bog'liq bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Tongyo. Tongyo hamkasb. Tongyo hamkasb. Sangsa. Sangsa boshliq. Pua. Pua kichik xodim. Sayga chotta. Sayga chotta munosabatlari yaxshi. Sayga napida. Sayga napida munosabatlari yomon. Kyongyo hada. Kyongyo hada ruhlantirmoq, qo'llamoq. Soro viye chuda. Soro viye chuda. Bir-biriga g'amxo'rlik qilmoq. Punvigiga chotta. Punvigiga chotta. Muhit yaxshi bo'lmoq. Punvigiga napida. Punvigiga napida. Chayuropda. Chayuropda erkin bo'lmoq. Kyuyuri omgyokada. Kyuyuri omgyokada intizomga rioya qilmoq.
사장님은 직원들을 격려해 주세요. 사장님은 직원들을 격려해 주세요. 보슬릭 시칠라르니 라흐바틀란트링 일티마스. 동료들이 서로 위해 주니까 분위기가 좋아요. 동료들이 서로 위해 주니까 분위기가 좋아요. 함캐스플러 비르비르 үчүн ярдамын аямаслыгы сабаплы ортадагы мухит яхшы. 회사 규율이 엄격해서 넥타이를 매야 해요. 회사 규율이 엄격해서 넥타이를 매야 해요. 카르카나 카이달ары каттык болганлыгы сабаплы буйын бог тахышымыз лазым. 킹키 양기 수슬라르 동료와의 갈등 동료와의 갈등 함캐스플러 블란 келишмовчиликлар 킬링 이슈다기 함캐스플러 ортасында чыкадыган низолар блан баглык болган сөзлөрнү көрүп чыгайлык. Терида, терида, урмок, саваламок, калталак, калтакламок. Матта, матта, мушт алмак. Йогылхада, йогылхада, хакорат кылмак, сукмак. Чажыңылнеда, чажыңнеда, асабийлашмак. Хаганада, хаганада, жахлы чыкмак. Харылнеда, харылнеда, жахыл кылмак. Саумыл хада, саумыл хада, урушмак. Малтатумыл хада, малтатумыл хада, тортушмак, жанжаллашмак, бахслашмак. Чаңнани шиман доңсен темуне хуага нассойо. Кересо доңсенеге харылнессойо. Хазылкаш укам туфайли жахылым чыкты шуның үчүн. Үкемге жақыл қылдым. Чаңнани шиман доңсен темуне хуага нассойо. Кересо доңсенеге хуарыл нессойо. Кейінгісі. Чингукири соро саумыл хамен андейо. Чингукири соро саумыл хамен андейо. Дуслар бір-бірлары білан жанжаллашылары мүмкін емес. Сасохан ил темуне малта тумыл хессойо. 사소한 일 때문에 말다툼을 했어요. 하메츠 이슈투페일 토르치딕. 오해하다, 오해하다, 노토르 추모. 오해를 풀다, 오해를 풀다. 앙글라신 모칠릭 뉴컷모, 춘트모. 엄마는 내가 코평을 캤다고 오해했지만 곧 오해를 풀었어요. 엄마는 내가 콧병을 겠다고 오해했지만 곧 오해를 풀었어요. 오나 멘트파일을 굴투하게 쓴데 딥 노토르 아모테즈다 앙글라실 모칠릭니 춘드. 친구에게 미안하다고 사과하고 우리는 서로 화해했어요. 친구에게 미안하다고 사과하고 우리는 서로 화해했어요. 도스틈단 기치름 소라게안음단 기인 비즈 비르비름즈니 기치르딕. 헤식 헤식 커코나 케치키 오카트. 헤식 바즈미 함캐스플러 билан биргаликда спиртли ичимликлар ва таомлар оркали вақтни яхши ўтказилади деган маънони англатади. Келинг базм билан боғлиқ бўлган сўзларни кўриб чиқайлик. Heyshigil hada. Heyshigil hada. Xodimlar bilan birgalikda bazmda tanovul qilmoq. Chamsokada. Chamsokada qatnashmoq. Pajida. Pajida qatnashmaslik. Hantokneda. Hantokneda mehmon qilmoq. Ziyofat bermoq. Hanjanada. Hanjanada bir qadah qilmoq. Ichayakada. İçayakada, ikinci yürüş kılmak. Surulpatta, surulpatta, spirtli içimliğini olmak. Konbeada, konbeada, kadahını kutarmak. Çikçangesoe moim, çikçangesoe moim, şkonadagi uçraşuvlar. Şkonada kanday yığılışlar buladı. Kelin, şkonadagi yığılışlar bulan bağlıq bulgan sözlerini kurup çıkaylı.
환연하다, 환영하다. 약시 kutib olmoq, xush kelmoq. 환성하다, 환성하다, 탄탄하게 kuzatmoq. 축하하다, 축하하다, 타브리클라모, 쿠틀라모. 친해지다, 친해지다, 오르톡라시모, 노클라시모. 탄합데이, 탄합데이, 자모아비 탓버. 튼반데이, 튼반데이, 토카치크시 탓버. 야유회, 야유회, 피크닉. 체육대, 체육대, 지스모니 타르비아 탓버, 무소바카. 신입사원을 환영하는 파티가 있어요. 신입사원을 환영하는 파티가 있어요. 양기 허듬라는 그룹 얼리시 바즈무 마프줄. 카름 씨를 환선하려고 공항에 갔어요. 카름 씨는 환성하려고 공항에 갔어요. 맨 카름을 구자투슈춘 아이러포트에 보르듬. 김 부장님 승진을 축하합니다. 김 부장님 승진을 축하합니다. 보슬릭 김 라보즈밍이즈 오시갈리기 빌란 타브리클레만. 킹스 우리는 회식 자리에서 친해지게 됐어요. 우리는 회식 자리에서 친해지게 됐어요. 비즈 호딤라르 바즈미다 약근 볼립 콜딕. 킹스 소즈라르 성에롱, 성에롱, 진시 테게조클릭. 킬링 진시 테게조클릭 빌란 bog'liq bo'lgan ba'zi so'zlarni ko'rib chiqaylik. Pul kegam. Pul kegam, noqulaylik. Suchishim. Suchishim, sharmandalik. Kobugam. Kobugam, rad qilish hissi. Sonjok nongdam. Sonjok nongdam, jinsi yoki jinsi asosga ega hazillar. 신체 접촉, 신체 접촉, 지스모니 알아까. 응담 패설, 응담 패설, 아흐모코나 피클라르. 음란물, 음란물, 파르나그라피아. 동영상, 동영상, 비디오. 긴키 양기 소즈라르. 선해롱 대처 방법. 선해롱 대처 방법. 진시 대가족릭 빌란 쿠라시스. 킬링 진시 대가족릭 빌란 쿠라시스 우춘 우술라르가 보글릭 볼간 수즈라르니 코릅 치카일리. 송범죄. 송범죄 진시 지노얏. 카에자. 카에자 지노얏자. 피에자. 피에자 자블라누치. 증거. 증거 달릴. 증인, 증인 구워. 의사를 표현하다, 의사를 표현하다, 우스프크르니 빌드르모. 신고하다, 신고하다, 하바르 베르모. 강요하다, 강요하다, 마즈부르라모. 요구하다, 요구하다, 탈압 끌모. 불이익을 주다, 불이익을 주다, 자랄 쿠르모. 원하지 않은 일에는 분명하게 의사를 표현하세요. 원하지 않는 일을 원하지 않는 일에는 분명하게 의사를 표현하세요. 스스로에게 나설하는 아늑 바연 클링. 집에 도둑이 들어서 112에 신고했어요. 집에 도둑이 들어서 112에 신고했어요. 우리가 우그르 추가리기 사바플리 112, 112가 하바 끌듬. 놀기만 좋아하는 아이에게 공부하라고 강요해도 소용없어요. 놀기만 좋아하는 아이에게 공부하라고 강요해도 소용없어요. 오인 가락릭니 역드라드기한 볼아니 오크시 우춘 마지부르라시 비포이다들. 이라다가 사고를 당하면 회사에
보상금을 요구할 수 있어요. 일하다가 사고를 당하면 회사에 보상금을 요구할 수 있어요. Agar ishlayotgan paytda baxtsiz hodisa ro'y bersa, korxonadan pullik badalni talab qilishning iloji bor. Sinjinalte vegugin irago heso purigil chumyon andeyo. Sinjinalte vegugin irago heso purigil chumyon andeyo. Lavozimingiz ko'tarilgan paytda chetellik deb zarar yetkazish mumkin emas. Keyingi yangi so'zlar ishlab chiqarishda qo'l bola asboblari. Che javob so kongu. Che javob so kongu. Keling ishlab chiqarish uchun qo'l asboblari bilan bog'liq bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Penchi, penchi, penchi simlarni ushlash yoki egish uchun asbob ambur. Nipo, nipo simlarni kesish kusachka. Nipo. Playo, playo, playo qisqich. Driver, driver atvertka. Kinta, kuburida. Kinta kuburida uzmoq, kesmoq. Choltanada, choltanada kesmoq. Kuburida, piyoda. Kuburida, piyoda, egmoq, to'g'rilamoq. Pakta, pakta, aylantirmoq. Chongidril, chongidril, elektr dril. Top, top, arra. Mangchi, mangchi, bolg'a, molotok. Speno, speno, ombur, gaykali kalit. Tolta, tolta, teshmoq. Charida, charida, kesmoq, arralamoq. Tudirida, tudirida, pakta, tudirida, pakta, urmoq, zarba bermoq, molotok bilan urmoq. Choyda, choyda, pulda, pulda, buramoq, tortmoq, yechmoq. Mot, nasamot, mot, nasamot, mot, mix. Nasamot buramamiq. Bolt, bolt, bolt. Not, not, gayka. Keyingi ishlab chiqarish apparatlari che javob kige. Che javob kige. Keling ishlab chiqarish mashinalari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chongi, choldangi. Chongi choltangi elektr temir keskich. Eo kompressor. Eo kompressor havo kompressori. Chongi yongjopki. Chongi yongjopki elektr payvandlagich svarka apparati. Kassi yongjopki. Kassi yongjopki gaz payvand mashinasi. Yongjoppong. Yongjoppong payvand chupi elektrod. Bendingi. Bendingi korobkani o'rab beruvchi avtomatik bandlama mashina. Hoist, hoist ko'tarish mashinasi, kran. Kontrol panel. Kontrol panel boshqaruv paneli. Hendika, hendika araba, qo'l arabasi. Chonson ril, chonson ril kabel g'altagi, udlinit. Chongi choldangiril sayonghalte anjone chue haseyo. Chongi choldangiril sayonghaltenin anjone chue haseyo. Hendikanin mugoun mulgonil umgilte pyolliheyo. Hendikanin mugoun mulgonil umgilte pyolliheyo. Chagobe piryohan dogu. Chagobe piryohan dogu. Ish anjomlari. Cholkokki. Cholkokki qalin simni kesadigan uskuna. Kyolsok hendil.
Kölsök hendil. Simni qayirish uchun qayirilma qoziq. Sojire. Sojire lom. Pipe-wrenchi. Pipe-wrenchi. Quvur kaliti, opshi kluch. Grindo. Yonsakki. Grindo. Silliqlash uskunasi. Balgarka. Tepe. Tepe. Randa. Sapo. Sapo. Qumqog'oz. Chul. Chul. Ego. Jong. Jong. Iskana. Songot. Songot. Bigiz. Vice. Vice. Tiski. Qisqich. Long nose. Playo. Long nose. Playo. Uzun burunli qisqich. O'tgan os. Keyingi yangi so'zlar. Kige chakdon. Kige chakdon. Apparat ishlash tarzi. Keling mashina boshqarish bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chakdon hada. Chakdon hada ishlamoq, ishlatmoq. Sayon hada, sida. Sayon hada, sida. Foydalanmoq. Nurida, nurida. Bosmoq. Ollida, ollida. Ko'tarmoq. Nerida, nerida. Tushurmoq. Tollida, tollida. Aylantirmoq. Kiyuda, kiyuda. Qo'ymoq, kirgizmoq. Kotta, kotta. Sanchmoq, kirgizmoq. Peda, peda. Chiqarib olmoq. Kolda, kolda. Osmoq. Chokchehada, chokchehada. O'rnatmoq. Switcheril viro ollimyon chakdong hagi shijak hamnida. Switcheril viro ollimyon chakdong hagi shijak hamnida. Switcheril viro ollimyon chakdong hagi shijak hamnida. Quvvatni tepaga ko'tarsangiz ishga tushadi. Puril kyoryomyon potinil nuriseyo. Puril kyoryomyon potinil nuriseyo. Chiroqni yoqish uchun tugmani bosing. Pojang chagob. Pojang chagob qadoqlash. Keling qadoqlash ishlari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Cheda. Cheda o'lchamoq. Charida. Charida kesmoq. Orida. Orida kesmoq. Chopda. Chopda buklamoq. Igmoq. Putida. Putida yopishtirmoq. Talda, talda, ilmoq, yopishtirmoq. Chojorada, chojorada, to'g'rilamoq, sozlamoq, tartibga solmoq. Vansongada, vansongada, tugatmoq, yasamoq. Chechagada, chechagada, tayyorlamoq. Ungida, ungida, ko'tarib o'tmoq, o'tkazmoq, surmoq. Sangjaril charin huye chobiseyo. Sangjaril charin huye chobiseyo. Qog'oz qutini kesgandan keyin bukuling. Sangjae sonjabiril talmyon vansong temida. Sangjae sonjabiril talmyon vansong temida. Qog'oz qutiga qo'l ushlagich yopishtirilsa tayyor bo'ladi. Sangjaril umginin iril hagoyissoyo. Sangjaril umginin iril hagoyissoyo. Men qog'oz qutini ko'chirish ishini qilyapman. Men qog'ozni ko'chiryapman. Konsol hyonjan. Konsol hyonjan qurilish joyi. Keling qurilishga oid bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Konsol, konsol qurilish. Kongsajan. Kongsajan qurilish maydonchasi. Pyoktol, pyoktol g'isht. Cholgin, cholgin armatura. Sement. Sement, sement. Konkret, konkret beton. Konmuril chitta. Konmuril chitta binoni qurmoq. Pige, pige. Qurilishda kerak bo'ladigan iskala. Scaffolding pige. Lisa. Tangil pada. Tangil pada yerni kovlamoq. Kopchibil solchada. Kopchibil solchada. Apalubkani yasamoq. Ustanovka qilmoq. O'rnatmoq. Kopchibil solchada apalubkani o'rnatmoq.
Cholginil choribada. Cholginil choribada armaturani ustanovka qilmoq. Armaturani o'rnatmoq. Konkretil tasorada. Konkretil tasorada beton olmoq. Beton quymoq. Kongsajangesonun hansang anjonmoril chagyong haya heyo. Kongsajangesonun hansang anjonmoril chagyong haya heyo. Qurilish maydonida har doim xavfsizlik kaskasini kiyish kerak. Konmuril chiyiltenin monjo tangil paya heyo. Konmuril chiyiltenin monjo tangil paya heyo. Bino qurilayotgan paytda avval yerni qazish kerak. Avval yerni qazish kerak. Yu tongo pojang. Yu tongo pojang. Qadoqlash va yetkazib berish. Keling mahsulotni qadoqlash ishlari bo'yicha so'zlarni ko'rib chiqaylik. Punyuhada. Punyuhada taqsimlamoq, ajratmoq. Sada pojangada. Sada pojangada uramoq. Tamda notta, tamda notta quymoq. Mukta, mukta bog'lamoq. Narida, narida tashimoq. Satta, satta sanoasiyo taxlamoq. Satta, sanoatda taxlab quymoq. Shitta, shitta yuklamoq. Nerida, nerida tushurmoq. Churahada, churahada jo'natmoq. Napumada, napumada yetkazib bermoq. Konsol hyanjange chunchangbi. Konsol hyanjange chunchangbi. Qurilish joyidagi texnikalar. Chikecha, chikecha. Kara, chimil shikko. Wie arero umjigyoso chimil narimnida. Chimil shimko wie arero umjigyoso chimil narimnida. Yuklarni ortib yuqori va pastga harakatlanib yuklarni tashiydi. Krein kijungi krein ko'tarma kran. Mugoun mulgonil tro ollo are wiena supyongro ildong shikimida. Mugoun mulgonil tro ollo are wiena supyongro idong shikimida. Og'ir yuklarni ko'tarib yuqoriga yoki pastga gorizontal ravishda ko'chiradi. Hamulcha, hamulcha truck, truck yuk mashinasi. Hamuril shiro narimnida. Hamuril shiro narimnida yuklarni tashiydi. Kulchakki excavator. Kulchakki excavator. Buldoza, buldoza, buldozer. Traktor, traktor, traktor. Dump truck, dump truck, samosval. Grader, grader. Remokon, remokon, beton mashinasi. Chagobjan hwangyong, chagobjan hwangyong. Ustaxona muhiti. Toropda, toropda, kir. Toza emas, kekitada, kekitada, toza, ozoda. Ongmanida, ongmanida, betartib bo'lmoq. Chongniga chaltoyitda, chongniga chaltoyitda, tartibli bo'lmoq. Nemsega shimada, nemsega shimada, yomon hid bo'lmoq. Soimi shimada. Soimi shimada. Shovqin bo'lmoq. Kejokada. Kejokada. Yoqimli bo'lmoq. Xushbo'y bo'lmoq. Porida. Porida. Tashlamoq. Chiuda. Chiuda. Tartibga keltirmoq. Yig'ishtirmoq. Chongnihada. Chongnihada. Tartibga solmoq. Hangiada. Hangiada. Shamollatmoq. Pegimulgua chongnidogu. Pegimulgua chongnidogu. Chiqindi va zaxirani hozirlash. Keling, chiqindilar va tartibga keltiruvchi asboblar bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Pegimul. P
Pegimul chiqindilar, Pesu, Pesu chiqindi suv, Peu, Peu chiqindi neft, Punyo, Punyo, Pesolmul, Pesolmul hayvonlar chiqindisi, Gung, Hanpungi, Hanpungi ventilyator, Sonsure, Sonsure qularavacha, Illuncha, Illuncha arava, Sadari, Sadari narvon, Made, Made qop, Paguni, Paguni savat, Pinilkin, Pinilkin arqon. Keyingi yangi so'zlar: Nongob, Nongob qishloq xo'jaligi. Non, non guruch maydoni, pat, pat dala, nongjan, nongjan ferma xo'jalik, kuasuon, kuasuon mevali bog', pinil house, pinil house issiqxona, nat, nat uroq, homi, homi tesha, kengi, kengi ketbon, kok kengi, kok kengi kirka, sap, sap belkurak, mojong sap, mojong sap belkurakcha, kalke, kalke haskash, sosrang, sosrang panshaha, hos, hos shlang, mulpurige, mulpurige suv purkagich, pajong sangja, pajong sangja ko'chat ekiladigan tuvak, nongyak punmugi, nongyak punmugi agroximikat purfagich, kyongungi, kyongungi kultivator, combine, combine combine, nongob i, nongob i qishloq xo'jaligi haqidagi so'zlar ikkinchi qismi. Kiyuda, kiyuda kirida, kirida chebehada, chebehada o'smoq, parvarishlamoq, yetishtirmoq. Koduda, suhakhada koduda, suhakhada urmoq, hosilni yig'ib olmoq. Tada, tada termoq. Keda, keda qazib olmoq, kavlamoq. Piriyoril purida, piriyoril purida o'g'itni sepmoq. Siyasil purida, siyasil purida donni sepmoq. Mojongil shimta, mojongil shimta ko'chatni ekmoq. Muril chuda, muril chuda sug'ormoq, suv bermoq. Korimil chuda, korimil chuda o'g'itlamoq. Chapchoril popta, chapchoril popta begona o'tlarni olib tashlamoq. Polleril chapta, polleril chapta hasharotni tutmoq. Nongyagil chida, nongyagil chida dorilamoq. Chuksanob, chuksanob chorvachilik va sut mahsulotlari sanoati. Teji, teji chuchqa, so, so sigir, tak, tak tovuq, yang, yang qo'y, u ori, ori o'rdak, mal, mal ot, tokki, tokki quyon, yangdon, yangdon chuchqa boqish, yangu, yangu chorvachilik, yangi, yangi tog'chilik bilan shug'ullanish, chuksa, chuksa molxona, chuchqaxona, saryo, saryo mogi, mogi ozuqa, kancho, koncho, koncho hashak, oob, oob baliqchilik sanoati.
그물, 그물, 그물 둘. 통발, 통발, 통발 마르 두소. 집어등, 집어등, 집어등 발락라르니 여르투치 치락. 양망기, 양망기 두르니 토르투치 마시나. 팥줄, 팥줄, 아르콘. 세사슬, 세사슬 잔저. 코리, 코리, 잔저 할까스. 탓, 탓, 랑갸르. 도르레, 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 블록. 틀체, 틀체, 발흐니 이그시 보스타스. 낚시 바늘, 낚시 바늘, 가르모. 부자, 부표, 부자, 부표, 투르니 슐랍 투르구즈. 바늘대, 바늘대, 이기나. 수중 펌프, 수중 펌프, 수나소스. 수경, 수경, 수 구조이나기라르, 수워스트 구조이나기라르. 칼케, 칼케, 하스카시. 스티로품 상자, 스티로품 상자, 소트케치 쿠츠. 스티로품 상자. 축산업과 오업 현장의 직업. 축산업과 오업 현장의 직업. 조르와칠릭다기 이슈투르라르 숫 마흐술롯라르 와 발흐 사노아트. 사료 배합기. 사료 배합기. 몰라르 우친 임하샥니 아랄라시트리쉬 아파라트. 사료 배합기에 사료를 투입합니다. 사료 배합기에 사료를 투입합니다. 몰라르 우친 임하샥니 아랄라시트리쉬 아파라트게 임하샥라르 솔나드. 스키 드로드, 스키 드로드, 키칙 육타시 마시나스. 스키 드로드로 폐기물을 치웁니다. 스키 드로드로 폐기물을 치웁니다. 키칙 육타시 마시나스 블란 수 치킨드라르 토즈라나드. 축사, 축사 몰호나, 오글호나. 축사 지붕을 점검하거나 수리합니다. 축사 지붕을 점검하거나 수리합니다. 몰호나 토미니 텍시라미즈 요키 타미르레이미즈. 분뇨 탱크, 분뇨 탱크, 궁 사클라시 아파라트. 분뇨 탱크를 저작합니다. 분뇨 탱크를 저작합니다. 궁 사클라시 아파라트니 보시카라미즈. 궁 사클라시 아파라트니 보시카라미즈. 오업, 오업 발흑칠릭. 배를 타고 바다에 나가 물고기를 잡습니다. 배를 타고 바다에 나가 물고기를 잡습니다. 댕기즈게 기마다 치급 발흑 투툴라드. 갯벌에서 조개나 낙지 굴 등을 캡니다. 갯벌에서 조개나 낙지 굴 등을 캡니다. 댕기즈 부위다게 치가노크 와 사크즈오욕달 캐블라르니 캐블랍 올나드. 양식장에서 물고기를 길러서 팝니다. 양식장에서 물고기를 길러서 팝니다. 발흐 후자릭라르다 발흐클라르 예치티릴립 소틸라드. 염전을 만들어 소금을 생산합니다. 염전을 만들어 소금을 생산합니다. 투즈 이슬랍 치카르시 달라슨 타이얼랍 투즈 이슬랍 치카르라. 창고 관리, 창고 관리, 엄벌호나는 나조랏 끌리즈. 물류 창고, 물류 창고, 엄벌. 냉동 창고, 냉동 창고. 소우트기치 엄벌. 컨테이너, 컨테이너, 컨테이너. 입고하다, 입고하다, 엄벌게 구이모. 출고하다, 출고하다, 엄벌단 치모. 포관하다, 포관하다, 엄벌다 사클라모. 저장하다, 저장하다, 사클라모. 덮개를 덮다, 덮개를 덮다, 겁겁불란 엽모, 수둔 엽모.
Ondoril yuchiyada. Ondoril yuchiyada haroratni saqlamoq. Chegoril pakada. Chegoril pakada zaxirani tekshirmoq. Kvallihada. Kvallihada boshqarmoq. Kaguchejo. Kaguchejo mebel ishlab chiqarish. Wonmogil chedanhada. Wonmogil chedanhada yog'ochni kesmoq. Homil pada. Homil pada ozgina chuqurlashtirmoq. Kumongil tilta. Kumongil tilta teshik hosil qilmoq. Yonmahada. Yonmahada sendinghada. Sendinghada sayqal bermoq, tekislamoq. Sapochirada. Sapochirada qum qog'oz bilan tekislamoq. Tojanghada. Tojanghada muyamoq. Tosekada. Tosekada rang bermoq, rasm chizmoq. Chulcha. Chulcha metr o'lchagich. Chikkakcha. Chikkakcha gunya. Supyongde. Supyongde urven tekislikni o'lchaydigan asbob. Kige chagob. Kige chagob apparatni boshqarish. Pressi kige. Pressi kige press mashinasi. Kuburida. Kuburida igmoq. Chigoneda. Chigoneda muhrlamoq. Sonpan kige. Sonpan kige tokr stanok mashinasi. Kalda. Kalda igovlamoq, maydalamoq. Toryoneda. Toryoneda teshmoq, uymoq. Paneda. Paneda kovlamoq. Millinkige. Millinkige milling mashinasi, tishish mashinasi. Kakta. Kakta to'g'rilamoq, charxlamoq. Chondarada. Choldanada kesmoq. Yongjobada. Yongjobada payvandlamoq. Choribada. Choribada montaj qilmoq, yig'moq. Chehe. Chehe ish joyidagi shikastlanish. Ishlayotganingizda baxtsiz hodisa ro'y berganmi? Keling, favqulodda vaziyatlar bilan bog'liq bo'lgan iboralarni ko'rib chiqaylik. Sonkaragi challida. Sonkaragi challida barmoqlar kesilmoq. Sonkaragi kiida. Sonkaragi kiida barmoqlar kirmoq. Sonkaragi peida. Sonkaragi peida barmoqlar kesilib ketmoq. Sonkaragi teda. Sonkaragi teda barmoqlar kuyib qolmoq. Pari kallida. Pari kallida oyoq biror narsa tagida qolib ketmoq. Mose chillida. Mose chillida mixga qadalmoq. Yuriye pakida. Yuriye pakida shisha qadalib qolmoq. Hasangil ipta. Hasangil ipta kuymoq. Chal kuasangil ipta. Chal kuasangil ipta tirnab olmoq. Kasiye chundok teda. Kasiye chundok teda. Kasiye chundok teda gazdan zaharlamoq. Chagobchang sago. Chagobchang sago ish joyidagi baxtsiz hodisalar. Chagobchang sago ish joyidagi baxtsiz hodisalar. Punge sago. Punge sago qulash. Kamjon sago. Kamjon sago elektr tok urish. Churak sago. Churak sago yiqilish. Nujon sago. Nujon sago elektr simlarining tutashuvi natijasidagi baxtsiz hodisa. Nujon sago. Naka sago. Naka sago narsa tushib ketishi. Pokpal sago. Pokpal sago portlash. Haje sago. Haje sago yong'in. Kas nuchul sago. Kas nuchul sago gazdan zaharlanish. Sago palseng shi piryongot. Sago palseng shi piryongot favqulodda vaziyatda kerakli narsalar. Sohage. Sohagi yong'in o'chirish. Agnetushitel.
asbobi. Pisangbel, pisangbel favqulodda qo'ng'iroq. Pisangu, pisangu favqulodda chiqish eshigi. Soagi sayong pangpob, soagi sayong pangpob. Agnetushitilni ishlatish usuli. Anjon pinil popko, anjon pinil popko xavfsizlik halqasini tortib. Hosiril pulchogro yanghago, hosiril pulchogro yanghago shlangni olo tomonga qaratib. Sonjabiril konganage umkochunda, sonjabiril konganage umkochunda dastasini qattiq ushlab turiladi. Parami punin pyangheso pure chopkin, parami punin pyangheso pure chopkin shamol esayotgan tomondan olovga yaqinlashish. Apchoge pulputo soha, apchoge pulputo soha old tomondagi olovdan boshlab uchirish. Vieso arero soha, yong'inni yuqoridan pastga qarab uchirish. Pulshiga namayinninchi hagin, pulshiga namayinninchi hagin olov uchqunlarini butunlay uchganini tekshirish. Olov uchqunlarini butunlay uchganini tekshirish. Chunbuni manin sohagiril hanbane sayon, chunbuni manin sohagiril hanbane sayon bir vaqtning o'zida yetarlicha miqdordagi yong'in o'chirgichlardan foydalanish. Sayonhan sohaginin tashi chunchon ham, sayonhan sohaginin tashi chunchon ham ishlatilgan yong'in o'chirgichni yana quvvat oldirish. Pogu, pogu xavfsizlik moslamasi va uskunalar. Keling, xavfsizlik uskunalari va jihozlari bilan bog'liq turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chagyonghada, chagyonghada kiymoq. Pobok, pobok himoya kiyimi. Anjonmo, anjonmo xavfsizlik bosh kiyimi, kaska. Panmyon, panmyon xavfsizlik maskasi. Yongjonmyon, yongjonmyon payvandlash maskasi. Puangyon, puangyon xavfsizlik ko'zoynagi. Maski, maski chang niqobi, gaz niqobi maska. Keymagi, kiymagi xavfsizlik quloqchalari. Kitobke, kitobke xavfsizlik quloq tutqichlari. Anjonde, anjonde xavfsizlik kamari. Mokchangap, mokchangap xavfsizlik qo'lqoplari. Anjon changap, anjon changap kauchuk qoplangan rezinli xavfsizlik qo'lqoplari. Anjonhua, anjonhua xavfsizlik poyabzali. Anjon changhua, anjon changhua xavfsizlik etigi. Chagobjang sago, chagobjang sago ish joyidagi baxtsizlik hodisalari. Putichida, putichida chundorada, chundorada to'qnashmoq. Nomochida, nomochida yiqilib tushmoq. Mikrochida, mikrochida sirpanmoq. Torochida, torochida churakada, churakada balandlikdan tushib ketmoq. Kudongye pajida, kudongye pajida teshikka tushib ketmoq. Papyonetida, papyonetida bo'lakchalar sachrab ketmoq. Matta, matta zarba bo'lmoq. Kige kamgida, kige kamgida mashinaga uralib qolmoq. Kamjon teda, kamjon teda tokurmoq. Kasiga seda nuchul teda, kasiga seda nuchul teda gaz chiqmoq. Pokparada, pokparada portlamoq. Purinada, purinada yong'in chiqmoq. Shinche kiguan gua pogu, shinche kiguan gua pogu
tana a'zolari va xavfsizlik moslamasi. Shinchewa viyom yoso. Shinchewa viyom yoso. Tana a'zolari va xavf omillari. Nun kuz. Nun kuz. Naraonun mulche pit. Naraonun mulche pit. Uchib yuradigan narsalar kuz nuri. Hobki. Hohibki. Nafas olish tizimi. Punchin. Hahak mulchil. Punchin. Hahak mulchil. Chang, kimyoviy moddalar. Son. Son. Qo'l. Hahak mulchil. Tigon mulche. Chindon. Hahak mulchil. Tigon mulche. Chindon. Kimyoviy moddalar. Issiq narsalar. Chonshin, chonshin, butun tana. Hoak mulchil, tigovun mulchil, pangsason, punjin. Kimyoviy moddalar, issiq narsalar, nurlanish, chang. Mori, mori, bosh. Toro chigona, naraonun mulche. Noppin goseso, toro chim. Toro chigona, naraonun mulche. 높은 곳에서 떨어짐. 추십 기다리기한 여기 우측 유라드기한 날사랄 발란탄 추십 기트스. 발란탄 추십 기트스. 귀, 귀, 클럭. 소음, 소음, 쇼컨. 안명, 안명, 유즈. 날아오는 물체, 화학 물질. 우측 유라드기한 날사랄 금요비 모델랄. 팔, 팔, 어역. 떨어지는 물체, 중량물. 화학 물질, 뜨거운 물질, 날카로운 물체, 날카로운 물체. 추입 기다리게 날살알, 어그 날살알, 김여위 모달알, 쓱 날살알, 웃겨 날살알. 보호구의 종류, 보호구의 종류, 흐모야 워스달라닝 툴라르. 산업 안전 보건 법에서 정하고 있는 보호구는 다음과 같습니다. 산업안전보건법에서 정하고 있는 보호구는 다음과 같습니다. 산업 합수슬리그 와 속력을 사글라시 도르스다기 권운이다 빌기랑겐 흐모야 워스탈라르 구이다기라르단 이보랏. 보안견, 보안견 흐모야 구조이나기 차관 보안안견 차관 보안견, 일반 보안견, 일반 보안견, 누르 요르글릭게 가르시 구조이나기, 음음 흐모야 구조이나기. 청력 보호구, 청력 보호구, 에시티시 고블리아트는 흐모야라시 워스타스. 케이마기, 귀톱게, 귀마기, 귀톱게, 클럭는 흐모야라이디겐, 키칙 모슬라마, 클럭너 흐모야레디겐, 캣다 모슬라마. 포안면, 포안면, 유즈너 흐모야라시너 꼬브. 영접용 포안면, 일반 포안면. 영접용 포안면, 일반 포안면. 일렉터 파이반트라시게 오이드 유즈 흐모야, 꼬브, 음음 흐모야, 유즈 꼬브. 안전 장갑, 안전 장갑, 흐모야, 꿀꼽라르. 전련 장갑, 화학 물질용 안전 장갑, 화학 물질용 안전 장갑. 톡 웃겨지면 차름 꿀꺼플라르, 금요위 모델라르단 흐모야로치 꿀꺼플라르. 안전대, 안전대, 흐모야 모슬라마라르. 벨트식, 안전 그네식, 벨트식. 안전 그네식 카마르 밀기 타클라디겐 흐모야 카마르 발란조이다 치급 실레시다 붙은 타나게 타클라디겐 투르 포복 포복 흐모야 키임이 방열복 방열복 화학 물질용 포복 화학 물질용 포복 에스클릭단 흐모야로치 키임 kimyoviy moddalardan himoyalovchi kiyim. Anjonmo, anjonmo, kaska.
가죽 아정, 가죽 아비정, 가죽 아비정. 가스켈라르닝 quyidagi turlari mavjud. A, AB, AE, ABE shular jumlasidandir. Panjin mask, panjin mask. Changdan himoyalovchi niqob. Chonmyonghyong, palmyonghyong. Anmyonbiu, yogvashik. To'liq shakli niqob, yarim shakli niqob, oltomon filtrli. Pandon mask. Pandong mask. Gaz niqob. Chonmyonghyong. Panmyonghyong. To'liq shakli niqob, yarim shakli niqob. Songi mask. Songi mask. Havo bilan ta'minlaydigan niqob. Hossi mask. Hossi mask. Shlangli niqob. Aero line mask. Aero line mask. Havoli idish o'ralgan maska. Pogapshik. Aero line mask. Pogapshik. Aero line mask. Ikkita havoli idish o'ralgan niqob. Chondongshik. Hoopogu. Chondongshik. Hoopogu. Motorli nafas yo'llarini himoya qiluvchi moslama. Chondongshik. Chondongshik panjin mask. Chondongshik pangdong mask. Chondongshik hud mit chondongshik puanmyon. Motorli changdan himoyalovchi niqob, motorli gaz niqob, motorli bosh kiyim bo'lgan kostyum. Anjonhua. Kajukje anjonhua, kumuje anjonhua, chonjongi anjonhua. Paldung anjonhua, cholyonhua, cholyon chongha. Himoya poyabzali, terili poyabzal, charimli etik, elektr o'tkazmaydigan poyabzal, po'latdan yasalgan etik, izolyatsiyali poyabzal, izolyatsiyali etik. Anjon suchik, anjon suchik, xavfsizlik qoidalari. Keling, xavfsizlik qoidalari bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Anjon suchigil chikida. Anjon suchigil chikida. Xavfsizlik qoidalariga rioya qilmoq. Anjon suchigil ogida. Anjon suchigil ogida. Xavfsizlik qoidalarini buzmoq. Kuchigil chunsuhada. Kuchigil chunsuhada. Qoidalarga bo'ysunmoq. Salpida. Salpida o'rganmoq. Chuehada. Chuehada. E'tibor bermoq. Chomgomada, chomgomada tekshirmoq. Chongbihada, chongbihada ta'mirlamoq. Posuhada, posuhada yamamoq, tuzatmoq. Kesonada, kesonada takomillashtirmoq. Chochiril chivida, chochiril chivida himoya choralarini ko'rmoq. Kongan, tingjin. Kongan, tingjin, sog'liqni yaxshilash. Keling, sog'liqni saqlash bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Konganil, chengida. Konganil, chengida, sog'lig'iga g'amxo'rlik qilmoq. Konganil, hechida. Konganil, hechida, sog'liqqa zarar yetkazmoq. Pyojun, chejungil, yujiyada. Pyojun, chejungil, yujiyada. Umumiy og'irlikni saqlamoq. Yusanso undongil hada. Yusanso undongil hada. Aerobika mashqini bajarmoq. Stretchingil hada. Stretchingil hada. Shug'ullanmoq. Kolgoru sopchi hada. Kolgoru sopchi hada. Turli xil taomlarni iste'mol qilmoq. Chongyoril yujiyada. Chongyoril yujiyada. O'zini ozoda saqlamoq. Hyushigil cheada. Hyushigil cheada. Dam olmoq. Kibun chonhanil hada. Kibun chonhanil hada. Kayfiyatni o'zgartirmoq. Kongan komjinil patta. Kongan komjinil patta. Tibbiy ko'rikdan o'tmoq.
Konganil viyan stretching. Konganil viyan stretching. Sağlam buluş maşqları. Çongari, çongari, boldır. Uyjaril çapko. Vinçok tariril tüyiro podoyo. Uyjaril çapko, vinçok tariril tüyiro podoyo. Stulni ushlab, chap oyog'ingizni orqaga cho'zing. Vinchok murupil kokke piogo chonchoni orinchok tariril kuburyoyo. Vinchok murupil kokke piogo chonchoni orinchok tariril kuburyoyo. Stulni ushlab chap oyog'ingizni orqaga cho'zing. Hobokchi, hobokchi, oyoq soni. Uyjaril chapko soso uyinchok tariril sonro chapko soyo. Uyjaril chapko soso uyinchok tariril sonro chapko soyo. Stulni ushlab tik turgan holda chap oyoqni qo'l bilan ushlab tik turing. Sonro chabil uyinchok tariril viro podoyo. Sonro chabin uyinchok tariril viro podoyo. Qo'l bilan ushlab turgan chap oyog'ingizni yuqoriga qarab cho'zing. Okay. Okay. Yelka. Orin paril pioso. Vinchok okay chogro tolloyo. Orin paril pioso. Vinchok okay chogro tolloyo. Ikki qo'lingizni barmoqlarini chirmashtirib, qo'llaringizni boshingiz ostiga ko'taring. Ven sonro orinchok palkumchiril chabayo. Ven sonro orinchok palkumchiril chabayo. Tanangizni yon tomonga buking. Yop kuri, yop kuri. Biqin. Yang sonin kakchiril kigo paril mori viro olloyo. Yang sonin kakchiril kigo paril mori viro olloyo. Ikki qo'lingiz barmoqlarini chirmashtirib, qo'llaringizni boshingiz ustiga ko'taring. Muril yopro kuburayo. Momil yopro kuburayo. Tanangizni yon tomonga buking. Pal, qul. Pal, qul. Orin paril kuburayoso. Mori tuyro nomgoyo. Orin paril kuburayoso. Mori tuyro nomgoyo. O'ng qo'lingizni boshingizdan orqaga qarab eging. Vin sonro orin paril palkum chiril arero miroyo. Vin sonro orin pare pamgul palkum chiril arero miroyo. Chap qo'lingiz bilan o'ng qo'lingizni tirsagini pastga qarab suring. Mok, mok, buyin. Yang sonin kakchiril kyoso, mori tuyiril chabayo. Yang sonin kakchiril koso, mori tuyiril chabayo. Ikki qo'lingizni barmoqlarini chirmashtirib, boshingizni orqasini ushlang. Sangcheril sugiji anko moriril tangyoyo. Sangcheril sugiji anko moriril tangyoyo. Taningizni yuqori qismini ikmasdan boshingizni torting. Koyong hogaje. Koyong hogaje. Ishlashga ruxsat berish tizimi EPS. Keling, ishlashga ruxsat berish tizimi bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Che javob, che javob, qayta ishlab chiqarish sanoati. Konsorob, konsorob, qurilish sanoati. Sobis op, sobis op, xizmat ko'rsatish sanoati. Chuk sanob, chuk sanob, chorvachilik sanoati. Nongob, nongob, qishloq xo'jaligi. Op, op, baliqchilik sanoati. Koyong hogaje, koyong hogaje, ishga yollash tizimi. Muneada, muneada, murojaat etmoq, so'ramoq. Hangugo ningryokshihom, hangugo ningryokshihom, EPS topic. Keling, koreys tili imtihoni bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Shinbunching, shinbunching, shaxsiy guvohnoma. Suhomnyo, suhomnyo, imtihon to'lovi. Suhompyo, suhompyo, imtihon topshiradigan qog'oz. Chopsujing, chopsujing, arizani tasdiqlovchi hujjat.
Çingmyon sajin, çingmyon sajin. Şahsını tasdiqlovchi rasm. Songjokpyo, songjokpyo. O'zlashtirish daftari. Hapyokada, hapyokada. O'tmoq imtihondan. Pulhapyokada. Pulhapyokada. Yiqilmoq imtihondan. Killochogon, killochogon. Ish sharoitlari. Keling ish sharoitlari bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Killochogon, killochogon ish sharoitlari. Keyak kiygan, keyak kiygan shartnoma muddati. Susib kiygan, susib kiygan sinov muddati. Kunmushigan, kunmushigan ish vaqti. Hyushikshigan, hyushikshigan dam olish vaqti. Ingim, ingim ish haqqi. Chigib il, chigib il maosh oladigan kun. Chigib pangpop, chigib pangpop maosh olish usuli. Ommuneyong, ommuneyong ish tafsiloti, ish ma'nosi. Chegonghada, chegonghada bermoq, taklif bermoq. Pudamada, pudamada yuklamoq. Sukshik, sukshik tunash joyi. Chiyop cholcha, chiyop cholcha ishga olish jarayoni. Myonjobil poda, myonjobil poda suhbatlashmoq, intervyu olmoq. Saobchu, saobchu korxona boshlig'i. Chiyopcha, chiyopcha ishchi. Koyonghada, koyonghada ishga olmoq. Chiyopada, chiyopada ishga joylashmoq. Kiyagilhada, kiyagilhada shartnoma tuzmoq. Sainada, somyonghada. Sainada, somyonghada qul qo'ymoq. Kinmuhada, kinmuhada ishlamoq. Kinmuji, kinmuji ish joyi. Obchemyong, obchemyong korxona nomi. Tejkada, tejkada nafaqaga chiqmoq. Hegohada, hegohada ishdan bo'shatmoq. Ipkuk cholcha, ipkuk cholcha kirish jarayoni. Keling, kirish tartibi bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Bija, sajin. Bija, sajin. Visa. Yogwon, yogwon pasport. Yuhyo kigan, yuhyo kigan amal qilish muddati. Palgibil shinchanada. Palgibil shinchanada arizani yozmoq. Palgipatta, palgipatta arizani olmoq. Tongyok, tongyok og'zaki tarjima. Ipkukada, ipkukada mamlakatga kirmoq. Ipkuk shimsaril patta, ipkuk shimsaril patta immigratsiya nazoratidan o'tmoq. Ipkugi kimjiteda, ipkugi kimjiteda kirishga rad etilmoq. Chiyop kyougil patta, chiyop kyougil patta malaka oshirmoq. Chakobchange pechi tuyda, chakobchange pechi tuyda ishga joylashmoq. Song familiya, irim ism, kukchok kukchok fuqarolik. Yokon pono, yokon pono pasport raqami. Ipkuk mokchok, ipkuk mokchok mamlakatga kirish maqsadi. Sengnyon vol il, sengnyon vol il tug'ilgan yili, oyi, kuni. Songbyol, songbyol jinsi. Parvoz raqami piengi pyonmyon, piengi pyonmyon parvoz raqami. Bija palheng toshi, bija palheng toshi viza beruvchi shahar. Immigratsion hisobot. Ipkuk shingoso, ipkuk shingoso immigratsion hisobot. Vigugin tingroq, vigugin tingroq chet ellik ID kartasini yaratish. Churipkuk kvalliso, churipkuk kvalliso immigratsiya xizmat ofisi. Vigugin tingroqil hada, vigugin tingroqil hada
chet ellik fuqarosini qayd qilmoq. Savobcha tingroq uchun sabon. Savobcha tingroq uchun sabon. Tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tish hujjat nusxasi. Susuryo, susuryo tushum to'lovi. Vegugin tingroq uchun. Vegugin tingroq uchun chet ellik fuqarosining shaxsini tasdiqlovchi ID karta. Ponopyoril popta. Ponopyoril popta raqam olmoq. Chimunil tingroqada. Chimunil tingroqada barmoq izlari orqali ro'yxatdan o'tmoq. Vegugin tingroq shinchongso. Vegugin tingroq shinchongso chet ellikni ro'yxatga olish arizasi. Pom gayb. Pom gayb sug'urta qildirish. Keling sug'urta qildirish bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Sanghe pohom. Sanghe pohom baxtsiz hodisaga qarshi sug'urta. Sanje pohom. Sanje pohom ish vaqtida baxtsiz hodisaga qarshi sug'urta. Pohome kaypada. Pohome kaypada. Pohome kaypada sug'urta qilmoq. Pomryoril neda. Pomryoril neda sug'urta to'lovini to'lamoq. Chilpyon, chilpyon, kasallik, xastalik, og'riq. Sanghe, sanghe, baxtsiz hodisa. Change, change, nogironlik, majruhlik. Samang, samang, o'lim, vafot. Posangil patta, posangil patta, badalni olmoq. Pom gimil, hangib patta. Pom gimil, hangib patta, sug'urta pulini qaytarib olmoq. Mangiga teda, mangiga teda, tugamoq muddati tugamoq. Somyol teda, somyol teda, bekor qilmoq. Pomgim chongu, pomgim chongu, sug'urta pulini olish uchun ariza berish. Pomil chonguada, pomil chonguada, sug'urtani to'ldirmoq. Chigib shimsaril patta, chigib shimsaril patta, tekshirib ko'rmoq. Pomgimil chigibada. Pomgimil chigibada sug'urta to'lovini to'lamoq. Pomgimil tada. Pomgimil tada sug'urta qilmoq. Chonguso, chonguso to'lov qog'ozi, yongsujin, yongsujin kvitansiya, neyokshi. Neyokso, neyokso kasallik daftari, chindanso, chindanso tibbiyot hisobot tashxis. Pyongwon B, Pyongwon B, tibbi harajat. Chiryopi, chiryopi. Yoyangpi, yoyangpi, davolanish harajatlari. Hyuop kibyo, hyuop kibyo, dam olish puli. Change posangim, change posangim, badal puli. Keyingi yangi so'zlar. Kibyo va segim, oylik va soliq. Keling, oylik to'lov ro'yxati bilan bog'liq bo'lgan turli so'zlarni ko'rib chiqaylik. Kibyo myongseso. Kibyo myongseso, oylik to'lov qog'ozi. Kibyo neyok. Kibyo neyok, oylik to'lovining tafsiloti. Kibongim. Kibongib, asosiy to'lov. Shilsu ryongek, shilsu ryongek, shilsu ryongek, aniq to'lov. Segim, segim, soliq. Shikte, shikte, oziq-ovqat uchun to'lovlar. Chongek, chongek, summa, miqdor. Kongjehada, kongjehada, ayirmoq, ajratmoq. Sangyogim, sangyogim, rag'bat, bonus. Tejikkim, tejikkim, ishdan ketgandan keyin beriladigan nafaqa puli. Kungmin yongim, kungmin yongim, davlat nafaqasi. Yonmal chongsan, yonmal chongsan, soliq deklaratsiyasi. Sudan, sudan,
qo'shimcha ish haqqi. Popjong kullo shigan. Popjong kullo shigan. Qonun tomonidan o'rnatilgan ish soati. Yonjang kullo shigan. Yonjang kullo shigan. Ortiqcha ish soati. Yagan kullo shigan. Yagan kullo shigan. Kechki ish soati. Hyuil kullo shigan. Hyuil kullo shigan. Dam olish soati. Dam olish kundagi soat. Sudangil patta. Sudangil patta. Moddiy pul olmoq. Poham teda. Poham teda. O'z ichiga olmoq. Kibongim. Kibongim. Pyoltoro chigibhada. Pyoltoro chigibhada. Alohida to'lamoq. Kiburada. Kiburada. Oldindan oylikni yarim miqdorini to'lamoq. Avans. Shigib. Shigib. Soatba ish haqqi. Iltang. Iltang. Kunlik ish haqqi. Chejo imgim. Chejo imgim. Eng kam ish haqqi. Hyuga. Hyuga. Ta'til. Hyugaril Shinchanada. Hyugaril Shinchanada. Ta'tilga ariza yozmoq. Hyugaril neda. Hyugaril neda. Ta'tilga ruxsatni so'ramoq. Hyugaril patta. Hyugaril patta. Ta'tilga ruxsat olmoq. Hyugaril sida. Hyugaril sida. Ta'tilni yozmoq. Yugim hyuil. Yugim hyuil. To'lanadigan ta'til kunlari. Mugib hyuil. Mugib hyuil. To'lamaydigan ta'til kunlari. Popjong hyuil. Popjong hyuil. Qonuniy ta'til kunlari. Yakjong hyuil. Yakjong hyuil. Shartnomada ko'rsatilgan dam olish kuni. Yoncha hyuga. Yoncha hyuga. Har yillik asosiy ta'til. Chulsan hyuga. Chulsan hyuga. Farzand parvarish ta'tili. Pyonga. Pyonga. Kasallik ta'tili. Pyonga. Pyonga. Kasallik tufayli olingan ta'til. Pyonga sayu. Pyonga sayu. Kasallik sabablari. Pyonga kigan. Pyonga kigan. Kasallik ta'tilining davri. Sosok. Sosok. Mahbuslik, aloqadorlik, bog'liqlik. Chigui. Chigui. Lavozim. Pisan yollakcho. Pisan yollakcho. Favqulod vaqtida aloqaga chiqish raqami. Tongvon chiryoril hada. Tongvon chiryoril hada. Kasalxonadan chiqib davolanmoq. Ibonil hada. Ibonil hada. Kasalxonada davolanmoq. Chote hada. Chote hada. Chote hada erta ishdan bo'shamoq. Kolginada. Kolginada ishga chiqmaslik. Mudan kolginada. Mudan kolginada sababsiz ishga chiqmaslik. Keyingi yangi so'zlar: Savobjan Pyongyon. Savobjan Pyongyon ish joyini o'zgartirish. Kullo kiyagi mallyo teda. Kullo kiyagi mallyo teda. Mehnat shartnomasi tugamoq. Kullo kiyagi heji teda. Kullo kiyagi heji teda. Mehnat shartnomasini bekor qilmoq. Kiyagil kenchinada. Kiyagil kenchinada. Shartnomasini tiklamoq. Kenchinil kochorada. Kengshinil kochorada shartnomaning yangilanishini rad etmoq. Savobjan Pyongyon iyu. Savobjan Pyongyon iyu. Ish joyini o'zgartirish sababi. Imgimil cheburada. Imgimil cheburada. Ish haqi to'lovni kechiktirmoq. Hyuobada. Hyuobada. Tashkilotni vaqtincha yopmoq. Pyobada. Pyobada. Korxona
o'z ish faoliyatini tugatmoq. Pogonil hada haqorat qilmoq. Pokhengil hada hujum qilmoq, tahqirlamoq. Savobjan Pyongyon Shinchonso ish joyini o'zgartirish arizasi. Savobjan Chuga qo'shimcha ish joyi. Shaxsiy sabablar tufayli mamlakatni tark etayotganda qanday yo'l tutiladi? Keling, erta vataniga qaytish va vaqtinchalik mamlakatdan chiqish bilan bog'liq bo'lgan so'zlarni ko'rib chiqaylik. Chogi Kweguk hada erta vataniga qaytmoq. Ilshi Chulkuk hada vaqtinchalik mamlakatdan chiqmoq. Cheyipkuk hada qayta mamlakatga kirmoq. Myonjeteda ozod qilmoq, xalos qilmoq. Keyin sajon shaxsiy holat. Chiban sajon oilaviy sharoit. Pyonghan kasallik. Pyonchanishida kasal bo'lmoq kattalar uchun. Cheyipkuk hoga shinchonso qayta ro'yxatdan o'tish uchun ariza. Tongeso hogaso rozilik shakli ruxsatnoma. Chulguk yejon shingoso mamlakatdan chiqib ketish uchun ariza. Keyingi so'zlar Cheryu kigan yonjan vaqtinchalik yashash vaqtini uzaytirish. Cheryuhada vaqtinchalik yashamoq, tashrif buyurmoq, turmoq, ushlanib qolmoq. Cheryu kigan vaqtinchalik yashash vaqti. Cheryu kanin kigan yashash uchun ruxsat muddati. Pyongyon kanin hessu o'zgartirish mumkin bo'lgan miqdor. Yonjanada uzaytirmoq. Cheryuji ipjing soryu yashash uchun ruxsatnoma, propiska. Keyingisi Chajin chulguk kakso ixtiyoriy ravishda jo'nab ketish arizasi. Imdecha kiakso ijara shartnomasi. Shinon pojingso ma'lumotnoma. Cheop haldong kigan yonjan shinchonso ish faoliyatini uzaytirish uchun ariza. Kujik tingroq piljin ish qidirish ma'lumotnomasi. Cheryu chagyok vaqtinchalik yashash ruxsatnomasi. Cheryu chagyok vaqtinchalik yashash ruxsatnomasi. Happop cheryu qonuniy yashash vaqtinchalik. Pulpop cheryu noqonuniy yashash vaqtinchalik. Cheryu chagyok wi haldong noqonuniy faoliyat. Chagyogil puyohada ruxsatnomani bermoq. Chagyogil hektik hada ruxsatnomani olmoq. Chagyogil pyongyon hada ruxsatnomani o'zgartirmoq. Chubang teda deport bo'lmoq. Polgimilneda jarima to'lamoq.
강제 출국을 당하다. 강제 출국을 당하다. 디파르타체드 주라먹. 자진 출국하다. 자진 출국하다. 흐티어리라우시다. 다르키트먹. 킹키마브즈. 산업 안전. 산업 안전. 산업 테크니카 하프스즈리게. 학습 안내. 학습 안내. 다르스닝 막사드. 탈음 막사드. 산업 하프스즈리게는 벨기라르 와 라슴라르는 우르가니쉬. 이슬랍 치카르쉬 산업 하프스즈리게 코이다라르는 오즈라시트르쉬. 양기 수즈 와 이포다랄. 산업 하프스즈리게 벨기라르. 이슬랍 치카르쉬 보이차 하프스즈리게 코이다라르. 말루맛 와 마다니앗. 카스피 카살릭. 양기 수즈라르. 산업 안전 표지. 산업 안전 표지. 산업 하프스즈릭 벨기라르. 출입 금지. 출입 금지. 크리쉬 타흐클라나드. 포행 금지. 포행 금지. 피오다라르닝 하라카틀라니쉬 타흐클라나드. 금연. 금연. 체키쉬 타흐클라나드. 화기 금지. 화기 금지. 올로우 요키쉬 타흐클라나드. 인화성 물질 경고. 인화성 물질 경고. 오고흐란트르쉬 연우찬 모드. 산화성 물질 경고. 산화성 물질 경고. 오고흐란트르쉬 옥시드 모드. 폭발성 물질 경고. 폭발성 물질 경고. 오고흐란트르쉬 포르트로우치 모드. 급성덕 물질 경고. 급성덕 물질 경고. 오고흐란트르쉬 오트크르 자하르리 모드. 톡식 모드. 방사성 물질 경고. 방사성 물질 경고. 라디오액티브 모드. 고압 전기 경고. 고압 전기 경고. 요코르 보슴리 일렉트르 쿠와트. 메탈린 물질 경고. 메탈린 물질 경고. 오슬립 투르간 나르살라. 나카물 경고. 나카물 경고. 쿨레이드간 나르살라. 고온 경고. 고온 경고. 요코르 하로랏. 초온 경고. 초온 경고. 파스트 하로랏. 몸균형 상실 경고. 몸균형 상실 경고. 타나 무와자나트니 요코트시 뭉쿤. 위험 장소 경고. 위험 장소 경고. 오고흐란트르쉬 하플리 조이. 킹키 양기 수즈라르. 제조업 관련 안전 수칙. 제조업 관련 안전 수칙. 이슬랍 치카르쉬 보이차 하프스즈리 코이다라르. 키임 체헤. 키임 체헤. 바스 호디사라르. 티클립 콜리쉬. 직선 운동 중인 설비. 직선 운동 중인 설비. 기계 사이의 기임. 기계 사이의 기임. 도그르 치즈그다 하라카틀라나디간 우스쿠나 요키 아파랏 오르타스다 티클립 콜리쉬. 해전 부와 고정 물체 사이의 기임. 해전 부와 고정 물체 사이의 기임. 아일라나디간 끄슴 와 카뜩 나르사 오르타스다 티클립 콜리쉬. 투 해전체의 물림점의 기임. 투 해전체의 물림점의 기임. 이키 아일라나 끄슴라닝 오르타스다 티클립 콜리쉬.
해전체 및 돌기부의 감김. 해전체 및 돌기부의 감김. 아일라나 qism va arra tishi qismida tiqilib qolish. Ilyok unban chegib chungin mulche kiyim. Ilyok unban chegib chungin mulche kiyim. Og'ir yukni ko'tarish yoki surish vaqtida sodir bo'lgan baxtsiz hodisa. Nomojim chehe. Nomojim chehe. Yiqilib tushishdagi baxtsiz hodisalar. Kedan sadari eso nomojim. Kedan sadari eso nomojim. Zina yoki narvondan yiqilib tushish. Padageso mikrojim. Padage tolchulmul. Tinge kollyo nomojim. Padageso mikrojim. Padage tolchulmul tinge kollyo nomojim. Pol ustida sirpanib ketish, polda turgan narsa tufayli yiqilib tushish. Unsong sudan. Solbieso nomojim. Unsong sudan solbieso nomojim. Yuk tashish mashinasi yoki asbob uskunalar ustidan yiqilib tushish. Mulche nomojim. Mulche nomojim. Yukning tushib ketishi. Pudichim che. Pudichim che. Urilib ketishdagi baxtsiz hodisalar. Sarame vian pudichim. Sarame vian pudichim. Bir-biriga urilib ketishi. Kosok. Hejonche tinge pudichim. Kosok. Hejonche tinge pudichim. Yuqori tezlikda aylanadigan qismga urilib ketish. Padag eso kurinin mulcheye pudichim. Padag eso kurinin mulcheye pudichim. Yerda aylanadigan buyumga urilib ketish. Hindillinin mulcheye pudichim. Hindillinin mulcheye pudichim. Harakatlanayotgan buyumga urilib ketish. Majimche. Majimche. Urib olishdagi baxtsiz hodisalar. Chungyangmul unban shi majim. Chullangmul unban shi majim. Og'ir yuklarni tashish vaqtida urib olish. Yongsakki sonban winshimgi kagongmure majim. Yongsakki sonban Vinshimki kagongmure majim. Silliqlash uskunasi, tokirlik dastgohi, markazdan qochirma, qochiradigan uskunalar bilan ishlayotgan vaqtda baxtsiz hodisa. Niyabil pannin yongi pupume majim. Niyabil pannin yongi pupume majim. Ichki bosim tufayli uchib ketadigan qismlarga urilish. Poguantuin pupume majim. Poguantuin pupume majim. Saqlanayotgan buyumlar zarbasi tufayli baxtsiz hodisa. Kitache. Kitache. Boshqa baxtsiz hodisalar. Koon koab mure pisan. Koon Koab muri pisan. Yuqori harorat, yuqori bosim tufayli suv otilishi. Kyoryu ak. Yongjob chagob chung kamjon. Kyoryu ak. Yongjob. Kyoryu ak. Yongjob chagob chung kamjon. Elektr payvandlash paytida tok urishi. Chibung suri
중 떨어짐. 지붕 수리 중 떨어짐. 덤을 담을라시 바흐트다 이끌립 투슈. 저장 탱크 주유 중 화재. 저장 탱크 주유 중 화재. 사클라시 이드시다 요끌고 고여였간 바흐트다 연근 소들 부르시. 에어저 기에 화상. 에어저 기에 화상. 하오 넘치하는 연시. 연료통 절단 중 폭발. 연료통 절단 중 폭발. 요끌고 이드시는 기수였간 배트다기 포틀라시 소들 부르시. 불규칙 영원 활용표. 노토르 필라 자드발라. 폰역 타르지마스 필 폰역 타르지마 미니다 스미니다 쿠시시 포마스 아요 오요 쿠시 포마스 오트간 자몬 아쏘요 오쏘요 쿠시 포마스 불립 클립 비입 쿠심차스 고고 미니카 미니카 니카 사바블리 고심차스. 마살란 아프다 아프다 메톱 볼먹 아픕니다 아픕니다 아파요 아팠어요 아프고 아프니까. 이쁘다 이쁩니다 이뻐요 이뻤어요 이쁘고 이쁘니까. 바쁘다 바쁘다 바쁩니다 바쁩니다 바빠요 바빠요 바빴어요 바빴어요 바쁘고 바쁘고 바쁘니까 바쁘니까. 슬프다 감긴 가이고리 슬픕니다 슬픕니다 슬퍼요 슬퍼요 슬펐어요 슬펐어요. 슬프고 슬프고 슬프니까 슬프니까. 커프다 어찌꼴모 커프다 커프입니다 커프입니다 커파요 커파요 커팠어요 커팠어요. 커프고 커프고 커프니까 커프니까. 크다 크다 발란트 큽니다 커요 컸어요 크고 크니까. 쓰다 쓰다 타클 씁니다 씁니다 써요 써요 썼어요 썼어요. 쓰고 쓰고 쓰니까 쓰니까. 나쁘다 염원 나쁩니다 나쁩니다 나빠요 나빠요 나빴어요 나빴어요. 나쁘고 나쁘고 나쁘니까 나쁘니까. 기쁘다 기쁘다 hursand 기쁩니다 기쁩니다 기뻐요 기뻐요 기뻤어요 기뻤어요. 기쁘고 기쁘고 기쁘니까 기쁘니까. 잠그다 잠그다 꿀플라먹 잠깁니다 잠깁니다 잠가요 잠가요 잠갔어요 잠갔어요. 잠그고 잠그고 잠그니까 잠그니까. 쓰다 요즈먹 씁니다 씁니다 써요 써요 썼어요 썼어요. 쓰고 쓰고 쓰니까 쓰니까. 크다 크다 우칠먹 큽니다 큽니다 커요 커요 컸어요 컸어요.
그거 그니까 리일 일 굴규칙 리일 블란 투게이드기한 노토르 필랄 살다 야샤목 삽니다 살아요 살고 사니까 사세요 팔다 솥먹 팝니다 팔아요 팔고 파니까 파세요 어그르다그 으세요 클링 바자링 деп қўшилади фил узагига мандилда тайёрламоқ мандимнида тайёрлайди тайёрлайман тайёрлайсиз мандироё мнида формаси айо ойо формаси мандироё мандилго бажариб қилиб тайёрлаб мандиника ника бу qilgani sababli mandinika tayyorlaganligi sababli mandinika tayyorlagan sababli mandiseyo tayyorlang yolda ochmoq yomnida yoroyo yolgo yonika yoseyo nolda o'ynamoq nomnida norayo nolgo nonika noseyo alda bilmoq amnida arayo algo anika aseyo ulda yig'lamoq ulda umnida uroyo ulgo unika useyo kolda termoq komnida koroyo kolgo konika koseyo cholda mudramoq chomnida choroyo cholgo chonika choseyo silda supurmoq silda simnida siroyo silgo sinika siseyo pulda ichmoq pumnida puroyo pulgo punika puseyo nolda yoymo nomnida noroyo nolgo nonika noseyo kilda uzun kimnida kiroyo kilgo kinika molda uzoq momnida moroyo molgo monika talda shirin talda tamnida tarayo talgo tanika topta issiq topsimnida tovoyo topko tovmyon tovul koyeyo keling birgalikda tarjima qilamiz topta issiq topsimnida
덥습니다. 으쓱. 더워요. 더워요. 으쓱. 덥고 덥고 으쓱 볼읍. 더우면 더우면 으쓱싸. 더울 거예요. 더울 거예요. 으쓱이드. 춥다 춥다 서욱. 춥습니다. 서욱. 추워요 추워요 서욱. 춥고 춥고 서욱 볼읍. 추우면 추우면 서우사. 추울 거예요 추울 거예요. 서위드. 쉽다 쉽다 어선. 쉽습니다 쉽습니다 어선. 쉬어요 쉬어요 어선. 쉽고 쉽고 어선 불읍. 쉬면 쉬면 어선 불사. 쉬울 거예요 쉬울 거예요 어선 불하드. 어렵다 어렵다 기은. 어렵습니다 어렵습니다. 어려워요 어려워요. 어렵고 어렵고. 어려우면 어려우면. 어려울 거예요 어려울 거예요. 맵다 맵다 아측. 맵습니다 맵습니다. 매워요 매워요. 맵고 맵고. 매우면 매우면. 매울 거예요 매울 거예요. 싱겁다 싱겁다 추측. 담스. 싱겁습니다 싱겁습니다. 싱거워요 싱거워요. 싱겁고 싱겁고. 싱거우면 싱거우면. 싱거울 거예요 싱거울 거예요. 가볍다 가볍다 인길. 가볍습니다 가볍습니다. 가벼워요 가벼워요. 가볍고 가볍고. 가벼우면 가벼우면. 가벼울 거예요 가벼울 거예요. 무겁다 무겁다 어글. 무겁습니다 무겁습니다. 무거워요 무거워요. 무겁고 무겁고. 무거우면 무거우면. 무거울 거예요 무거울 거예요. 뜨겁다 뜨겁다 에스카이너. 뜨겁습니다 뜨겁습니다. 뜨거워요 뜨거워요. 뜨겁고 뜨겁고. 뜨거우면 뜨거우면. 뜨거울 거예요 뜨거울 거예요. 차갑다 차갑다 서욱. 차갑습니다 차갑습니다. 차가워요 차가워요. 차갑고 차갑고. 차가우면 차가우면. 차가울 거예요 차가울 거예요. 더럽다 더럽다 글. 더자이마스. 더럽습니다 더럽습니다. 더러워요 더러워요. 더럽고 더럽고. 더러우면 더러우면. 더러울 거예요 더러울 거예요. 어지럽다 어지럽다 아일라먹 머시 아일라먹. 어지럽습니다 어지럽습니다. 어지러워요 어지러워요. 어지럽고 어지럽고. 어지러우면 어지러우면. 어지러울 거예요 어지러울 거예요. 시끄럽다 시끄럽다 쇼끈 쓸 쇼끈 미저 끌머. 시끄럽습니다 시끄럽습니다. 시끄러워요 시끄러워요. 시끄럽고 시끄럽고. 시끄러우면 시끄러우면. 시끄러울 거예요 시끄러울 거예요. 위롭다 위롭다 열그스 약자. 위롭습니다 위롭습니다. 위로워요 위로워요. 위롭고 위롭고. 위로우면 위로우면. 위로울 거예요 위로울 거예요. 고맙다 고맙다 민낫더치릭 빌드르모. 고맙습니다 고맙습니다. 고마워요 고마워요. 고맙고 고맙고. 고마우면 고마우면. 고마울 거예요 고마울 거예요. 가깝다 가깝다 약은. 가깝습니다 가깝습니다. 가까워요 가까워요. 가깝고 가깝고. 가까우면 가까우면. 가까울 거예요 가까울 거예요. 즐겁다 즐겁다
Kuvnok. Chilgopsimnida. Chilgopsimnida. Chilgowoyo. Chilgowoyo. Chilgopko. Chilgopko. Chilgowumyon. Chilgowumyon. Chilgowul goyeyo. Chilgowul goyeyo. Musopta. Musopta. Qorqinchli. Musopsimnida. Musopsimnida. Musowoyo. Musowoyo. Musopko. Musopko. Musowumyon. Musowumyon. Musowul goyeyo. Musowul goyeyo. Arimdapta. Arimdapta. Chiroyli. Arimdapsimnida. Arimdapsimnida. Arimdawoyo. Arimdawoyo. Arimdapko. Arimdapko. Arimdawumyon. Arimdawumyon. Arimdawul goyeyo. Arimdawul goyeyo. Kripta. Kripta. Sogunmo. Kripsimnida. Kripsimnida. Kriwoyo. Kriwoyo. Kripko. Kripko. Kriwumyon. Kriwumyon. Kriwul goyeyo. Kriwul goyeyo. Kupta. Kupta. Olovda pishirmo. Kupsimnida. Kupsimnida. Kuwoyo. Kuwoyo. Kupko. Kupko. Kuwumyon. Kuwumyon. Kuwul goyeyo. Kuwul goyeyo. Chupta. Chupta. Yig'moq. Termoq. Chupsimnida. Chupsimnida. Chuwoyo. Chuwoyo. Chupko. Chupko. Chuwumyon. Chuwumyon. Chuwul goyeyo. Chuwul goyeyo. Topta. Topta. Yordam bermoq. Ko'maklashmoq. Topsimnida. Topsimnida. Toayo. Toayo. Topko. Topko. Toumyon. Toumyon. Toul goyeyo. Toul goyeyo. Ipta. Kiymoq. Ipsimnida. Ipsimnida. Iboyo. Iboyo. Ipko. Ipko. Ibimyon. Ibimyon. Ibil goyeyo. Ibil goyeyo. Chupta. Torzij. Chopsimnida. A. Chopta. Chopsimnida. Chopsimnida. Chobayo. Chobayo. Chopko. Chopko. Chobumyon. Chobumyon. Chobul goyeyo. Chobul goyeyo. Digit. T. Harfi bilan tugaydigan noto'g'ri fe'llar. Fe'l uzagi, tarjimasi, minida yoki simnida qo'shilish formasi, a, o, yo, ayo yoki oyo qisqartirish qo'shiladigan formasi, go, b, i, b qo'shimchasi, masalan, borib, kelib, qilib, nika, nika, ligi sababli, ligi sababli, nika, ilkoeyo, ilkoeyo, bo'ladi, qiladi, kelajak, zamon fe'li. Kotta, kotta, piyoda yurmoq. Kotsimnida, kotsimnida, piyoda yuraman. Koroyo, koroyo, yuraman. A, oyo, qisqartirish formasi. Kotsimnida, koroyo. Kotko, kotko, yurib, piyoda yurib. Korinika, korinika, piyoda yurganligim sababli. Korl koeyo, korl koeyo, piyoda yurmoqchiman. Titta, titta, eshitmoq. Titsimnida, titsimnida, tiroyo, tiroyo, tikko, tikko, tirinika, tirinika, tiril koeyo, tiril koeyo. Mutta, mutta, suramoq. Mutsimnida, mutsimnida, muroyo, muroyo, mukko, mukko. Murinika, murinika, murul koeyo, murul koeyo. Shitta, shitta, yuklamo, shitsimnida, shitsimnida, shiroyo, shiroyo, shikko, shikko, shirinika, shirinika, shiril koeyo, shiril koeyo. Kedatta, kedatta, chumo, chunib, yitmo, kedatsimnida. Kedatsimnida. Kedarayo. Kedarayo. Kedakko. Kedakko. Kidarinika. Kedarinika. Kedarul goyeyo. Kedarul goyeyo. Tatta. Tatta. Yopmoq. Tatsimnida. Tatsimnida. Tadayo. Tadayo.
타코, 타코. 다드니까, 다드니까. 다들 거예요, 다들 거예요. 받다, 받다, 얼먹. 받습니다, 받습니다. 받아요, 받아요. 받고, 받고. 받으니까, 받으니까. 받을 거예요, 받을 거예요. 믿다, 믿다, 시원먹. 믿습니다, 믿습니다. 믿어요, 믿어요. 믿고, 믿고. 믿으니까, 믿으니까. 믿을 거예요, 믿을 거예요. 묻다, 묻다. 구멍 다시라먹, 믿기트먹. 묻습니다, 묻습니다. 묻어요, 묻어요. 묻고, 묻고. 묻으니까, 묻으니까. 묻을 거예요, 묻을 거예요. 묻고. 르, 멜란투게 드기한 노토르, 필러. 바르다, 바르다, 티스. 바릅니다, 바릅니다. 발라요, 발라요. 빠르고, 빠르고. 빠르니까, 빠르니까. 빠를 거예요, 빠를 거예요. 누르다, 누르다, 보스먹. 누릅니다, 누릅니다. 눌러요, 눌러요. 누르고, 누르고. 누르니까, 누르니까. 누를 거예요, 누를 거예요. 부르다, 부르다, 귀라머. 부릅니다, 부릅니다. 불러요, 불러요. 부르고, 부르고. 귀랍, 마살람. 부르니까, 부르니까. 귀라간리게, 사바플리. 부를 거예요, 부를 거예요. 귀레이드. 오르다, 오르다. 이르타, 바르박. 오릅니다, 오릅니다. 올라요, 올라요. 오르고, 오르고. 오르니까, 오르니까. 오를 거예요, 오를 거예요. 자르다, 자르다, 키스먹. 자릅니다, 자릅니다. 잘라요, 잘라요. 자르고, 자르고. 자르니까, 자르니까. 자를 거예요, 자를 거예요. 서투르다, 서투르다. 다지바스 볼모. 서투릅니다, 서투릅니다. 서툴러요, 서툴러요. 서투르고, 서투르고. 서투르니까, 서투르니까. 서투를 거예요, 서투를 거예요. 다르다, 다르다. 하흘. 다릅니다, 다릅니다. 달라요, 달라요. 다르고, 다르고. 다르니까, 다르니까. 다를 거예요, 다를 거예요. 마르다, 마르다. 구르머, 구르킷머. 마릅니다, 마릅니다. 말라요, 말라요. 마르고, 마르고. 마르니까, 마르니까. 마를 거예요, 마를 거예요. 들르다, 들르다. 그르먹 유리유라께 그릅치먹. 들릅니다, 들릅니다. 들러요, 들러요. 들르고, 들르고. 들르니까, 들르니까. 들를 거예요, 들를 거예요. 모르다, 모르다, 빌마슬리. 모릅니다, 모릅니다. 몰라요, 몰라요. 모르고, 모르고. 모르니까, 모르니까. 모를 거예요, 모를 거예요. 코르다, 코르다, 달라모. 걸읍니다, 걸읍니다. 걸라요, 걸라요. 걸으고, 걸으고. 걸으니까, 걸으니까. 걸을 거예요, 걸을 거예요. 나르다, 나르다. 다시 붙먹, 얼읍 붙을먹, 얼읍 붙먹. 나릅니다, 나릅니다. 날라요, 날라요. 나르고, 나르고. 나르니까, 나르니까. 나를 거예요, 나를 거예요. 시옷. 스. 스블란 두 개의 두개한 노토르 필라. 낫다. 받침다. 더 우클라드. 낫다. 낫다. 낫습니다. 낫습니다. 우클라드. 낫습니다. 두잘먹. 약실라먹. 낫습니다. 나요. 나요. 낫고. 낫고. 낫니까. 낫니까.
나을 거예요. 나을 거예요. 짓다, 짓다. 글먹, 굴먹. 짓습니다, 짓습니다. 지어요, 지어요. 짓고, 짓고. 지니까, 지니까. 지을 거예요, 지을 거예요. 집을 질 거예요. 고라만. 붙다, 붙다. 심먹. 붙습니다, 붙습니다. 부어요, 부어요. 붓고, 붓고. 부으니까, 부으니까. 부을 거예요, 부을 거예요. 있다, 있다. 블라시드모. 있습니다, 있습니다. 이어요, 이어요. 있고, 있고. 이니까, 이니까. 이을 거예요, 이을 거예요. 씻다, 씻다. 유먹. 씻습니다, 씻습니다. 씻어요, 씻어요. 씻고, 씻고. 씻으니까, 씻으니까. 씻을 거예요, 씻을 거예요. 벗다, 벗다. 이치먹. 벗습니다, 벗습니다. 벗어요, 벗어요. 벗고, 벗고. 벗으니까, 벗으니까. 벗을 거예요, 벗을 거예요. 머리를 빗다, 머리를 빗다. 소신을 달아먹. 빗습니다, 빗습니다. 빗어요, 빗어요. 빗고, 빗고. 빗으니까, 빗으니까. 빗을 거예요, 빗을 거예요. heat 불규칙. heat 흐 블란 두개드기야 노토르 필랄. 팔았다, 팔았다. 쿠크랭. 팔았습니다, 팔았습니다. 팔아요, 팔아요. 팔았고, 팔았고. 팔아니까, 팔아니까. 팔할 거예요, 팔할 거예요. 하얗다, 하얗다. 오크랭. 하였습니다, 하였습니다. 하예요, 하예요. 하얗고, 하얗고. 하야니까, 하야니까. 하얄 거예요, 하얄 거예요. 밝았다, 밝았다. 그슬랭. 밝았습니다, 밝았습니다. 밝게요, 밝게요. 밝았고, 밝았고. 밝으니까, 밝으니까. 밝을 거예요, 밝을 거예요. 놀았다, 놀았다. 사르그랭. 놀았습니다, 놀았습니다. 노래요, 노래요. 놀았고, 놀았고. 놀아니까, 놀아니까. 놀할 거예요, 놀할 거예요. 감았다, 감았다. 거라랭. 감았습니다, 감았습니다. 감해요, 감해요. 감았고, 감았고. 감하니까, 감하니까. 감할 거예요, 감할 거예요. 그렇다, 그렇다. 쉰데. 그렇습니다, 그렇습니다. 그래요, 그래요. 그렇고, 그렇고. 그러니까, 그러니까. 그럴 거예요, 그럴 거예요. 어떻다, 간대. 어떻습니까, 어떻습니까. 어때요, 어때요. 어떻고, 어떻고. 졌다, 약시. 졌습니다, 졌습니다. 좋아요, 좋아요. 좋고, 좋고. 좋으니까, 좋으니까. 약시 리그사 바플리. 좋을 거예요, 좋을 거예요. 약시 불라드. 넣다, 넣다. 구이먹. 넣습니다, 넣습니다. 놓아요, 놓아요. 넣고, 넣고. 넣으니까, 넣으니까. 넣을 거예요, 넣을 거예요.